Hammaga salom. Siz Moskva sadosi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun sizlarning e'tiboringizga 10 ming rublgacha bo'lgan eng zo'r smartfonlarni havola qilamiz. Men birinchilardan bo'lib Samsung Galaxy A01 smartfonini tavsiya qilgan bo'lar edim. Bu smartfon 10 ming rublgacha bo'lgan smartfonlar orasidagi ekrani 6 dyuymgacha bo'lgan yagona model bo'lsa kerak. Ekrani 5.7 dyuym HD sifatda ko'rsatadi. Ekran atrofida ramkasi bor, lekin o'z puliga arziydi. Kamerasi ham yaxshi. Ha, Redmi'dan ko'ra sifatsizroq tasvirlar oladi, lekin yana bir bor eslatib o'taman. 10 ming rublga arziydi. U bir kun yoki undan ham ortiqroq avtonom tarzda ishlay oladi. Ishlash tezligi ham qoniqarli. Protsessori Snapdragon 439. O'yinlarni eng past sifatli turini o'ynash mumkin. Sistemasi Android 10, menyusi One UI 2. Bu juda yaxshi albatta, lekin bu smartfonning salbiy jihatlari ham talaygina. Ulardan biri micro USB port. 2020-yilda Type-C joylashsa yaxshiroq bo'lardi. Ekranida aleofob qoplama yo'q. Shuning uchun ham uni doimiy tarzda artib turish kerak bo'ladi. Bundan tashqari, bu smartfonda barmoq izi skaneri yo'q. Faqat yuz yoki kodli chiziqlar orqali himoyani ochish mumkin. Yuzni skaner qilish uchun hech qanday skaner yo'q. Shunchaki old kamera orqali ishlaydi. Ishlash tezligi ham unchalik qoniqarli emas. Ichki xotirasi 16 GB. Unga xotira kartasini joylashingizga to'g'ri keladi, lekin o'z narxiga arziydi. Menimcha bu Samsung kompaniyasining eng arzon smartfoni bo'lsa ham kerak. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda Sofsolda o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kg 10 kg semirtiradigan, bir oyda 8 kg 10 kg ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sofsolda sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Redmi 8A. Siz Samsung'dan ko'ra Xitoy brendlarini yoqtirsangiz, sizga Redmi 8A'ni maslahat beraman. Ekrani 6.22 dyuym, HD sifatli ekran. Ekran atrofida ramkasi bor, lekin undagi ramkalar Samsung A01'dagiga nisbatan kichikroq ko'rinadi. Avtonom ishlash soati ham yuqori. Akkumulyatori 5000 mAh. Unga xuddi Samsung A01'dagi protsessor, ya'ni Snapdragon 439 o'rnatilgan. O'yinlarni past sifatli turni o'ynash mumkin. O'yinlarni a'lo darajada o'ynaysiz deya olmayman, lekin hamma o'yinlarni qoniqarli darajada o'ynashingiz mumkin. Bu smartfonda Samsungda bo'lmagan aleofob qoplama bor. Zaryadlagichi USB Type-C. Kamerasi ham Samsungnikidan yaxshiroq. A8 xuddi Pixel 3dagi kabi Sony kamerasi o'rnatilgan. Ha, albatta Snapdragon 439 Pixel 3 kabi sifatli tasvir ola olmaydi, lekin u olgan tasvirlar Galaxy A01nikidan ancha sifatliroq. Afsuski, bu smartfonda ham barmoq izi skaneri yo'q. Yuz yordamida himoyani ochish Samsungniki bilan bir xil ishlaydi. Meni nazarimda ushbu smartfon eng e'tiborli jihati uni avtonom ishlash soati hamda kameralari. O'zi narxi uchun yomon emas. Honor 8A. Yana bir smartfon bu Honor 8A. Anchayin eski model. U 2019-yilning boshlarida chiqqandi, lekin hozirgacha o'z xaridorlariga ega bo'lib kelmoqda. Smartfon unchalik katta emas, Galaxy A01 chalik kichik ham emas. 6.9 dyuymlik HD sifatda ko'rsatadi. Ekran atrofida ramkalar bor. Ekrani IPS, yaxshi ekran. U haqida yomon fikr ayta olmayman. Bu narx oralig'idagi smartfonlarning hammasida deyarli shunday ekranlar bor. Yuqorida aytib o'tilgan smartfonlar ichida tashqi ko'rinishi eng chiroyli smartfon menimcha bu Honor 8A. Orqa qismi ham juda chiroyli. Bu meni shaxsiy fikrim albatta, lekin hamma turlicha o'ylaydi. Siz ham o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Unda barmoq izi skaner ham bor. Unchalik tez ishlamaydi albatta. Honor 8A'ni yuz orqali himoyani ochish funksiyasi barmoq izidan ko'ra tezroq ishlaydi. Bir narsani aytib o'taman. Siz o'yin o'ynash uchun smartfon olayotgan bo'lsangiz, Honor 8A'ni maslahat bermayman. Uning o'rniga Snapdragonlik Redmi xarid qiling. Negaki Honor MediaTek Helio P35 chipi o'rnatilgan. Bu smartfon yadrolari asosan energiya tejash uchun xizmat qiladi, tezlik uchun emas. Natijada o'yinlarni eng sifatsiz turini ham o'ynashda qotishlar kuzatilishi mumkin. Agarda siz o'yinlarga unchalik qiziqmasangiz, ushbu smartfonni xarid qilsangiz bo'laveradi. Kameralar borasida ham unchalik yaxshi emas. Ha, u sifatli tasvirlar oladi, lekin bu borada ham Redmi'dan qolishadi. Unda NFC bor. Bu smartfonning ijobiy taraflaridan biri, lekin unga ham micro USB joylashgan. Uni o'rniga Type-C joylashsa yaxshiroq bo'lar edi. Smartfon yomon emas, lekin unga Snapdragon o'rnatishganda o'yinlar ham a'lo darajada o'ynalardi. Ishlash tezligi ham ortardi. Kamerasi ham juda zo'r emas, lekin NFC bor. Avtonom ishlash soati ham ancha yuqori, o'lchami ham qulay. Vivo Y11.
Navbatdagi smartfonimiz noodatiy bo'lgan Vivo kompaniyasiga tegishli. Bu smartfon yuqorida sanab o'tilganlardan ko'ra kattaroq. Ekrani 6.35 dyuymlik, HD sifatli, boshqalar kabi ramkasi bor. Chip ham odatdagidek Snapdragon 439. O'yinlarni sifatsiz turida bemalol o'ynash mumkin. Operativ xotirasi 3 GB li. Samsung yoki Huawei larniki 2 GB'dan bo'lar edi. Bu bilan smartfon ishlash tezligi juda ham ortdi deya olmayman, lekin 3 GB 2'dan ko'ra yaxshiroq. Menyusi Vivo'ni o'ziniki, FunTouch. Bu boshqa kompaniyanikiga umuman o'xshamaydi, o'ziga xos ishlangan. Afsuski NFC yo'q, lekin barmoq izi skaneri bor. Yuz yordamida ham himoyani ochish mumkin. Avtonom ishlash soati ham yomon emas. Akkumulyatori 5000 mAh. Kamerasi ham o'z narxiga arziydi. Nokia 4U2. So'nggi smartfonimiz Nokia 4U2 bo'ladi. Men Redmi yoki Xiaomi lar o'rniga o'ziga xos bo'lgan brendni joylashga qaror qildim. Ekrani 5.7 dyuymlik, kichikroq bo'lgan, juda ham qulay smartfon. Agarda sizga ulkan smartfonlar yoqmasa, Nokia'ni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Protsessori boshqalar kabi Snapdragon 439. O'yinlarni past sifatli turini bemalol o'ynay oladi. Barmoq izi skaneri ham bor. Yuz yordamida ham himoyani ochish mumkin. Afsuski porti micro USB Type-C emas. Batareykasi 3000 mAh. Bu yomon emas. Smartfondan bir kun mobilida foydalanish mumkin. O'rtacha foydalanganda albatta. U avtonom jihatdan Honor 8A bilan deyarli bir xil ishlaydi. NFC modul ham bor. Sistemasi Android 9, uni 10-chi Androidgacha yangilash mumkin. Redmi, Huawei'lardan charchagan bo'lsangiz, Nokia'ni bemalol xarid qilishingiz mumkin. Narxi ham uncha qimmat emas. Kameralar ham yaxshi. Juda kuchli emas u, lekin unda o'rtacha sifatdagi tasvirlar olish mumkin. Oxirgi xulosani siz o'zingiz chiqarasiz albatta. Men shunchaki o'z fikrlarim bilan o'rtoqlashdim. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni va shaxsiy fikrlaringizni kommentariyalarda qoldirishni unutmang.